Kelganinglarda telefoninglarni shundoq qo'yib qo'yasizlar, zaryadka olishni boshlaydi. Ofis va uylar uchun светильник ni вообще zo'ri kelgan. 6 xil vazifani bittada bajaradi. Hozir bitta-bitta sizlarga nima qo'lidan kelishini ko'rsatamiz. Lampamizni ko'rib turganinglardek, bu zaryadkada ishlaydi, hech qayoqqa ulanmagan. Zo'r tomoni, ustiga telefoninglarni qo'yib qo'ysanglar, zaryadka oladi. Orqasida ikki xil fleshga tushadigan porti bor. Bunga bemalol narsalar yozilgan bo'lsa, tiqib qo'ysanglar, o'zini tagida ko'rayotganinglardek kolonkasi bor. Kolonkasiga telefoninglarni Bluetooth orqali ulasanglar ham bo'ladi. Bemalol вообще kolonkasi ham zo'r chiqaradi. Ko'rib turganinglardek soati bor. Будильник qo'yib qo'ysanglar, ertalab bu sizni uyg'otadi ham. Hozir ishlashini ham bitta sizlarga ko'rsatib beramiz. Kelganinglarda telefoninglarni shundoq qo'yib qo'yasizlar, zaryadka olishni boshlaydi. Buni kolonkasini ham hozir bitta chiqarishini ko'ramiz. Ko'rganinglardek Bluetoothdan ulab qo'ydi, chiqarishini bitta eshitinglar. Ovozlari вообще tinuv, ishoninglar zo'r chiqaradi. Buni bemalol bizdan xarid qilsanglar bo'ladi. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz.